Keling, yuring, shundoq tikuvchinikka olib kelaylik. Erta kiyadigan kiyimim bor edi. Voy, Mohiraxon, o'sha kecham bo'lib qoldi. Akangiz ruxsat berarmikinlar? Yuring, tez borib kelamiz. Akam bilmay ham qoladi. Yuring. Uyda yo'q paytimiz kelib qolsalarchi, nima qilamiz keyin? Akam bilmaysizmi? Har safar 12 1 qilib keladilar. Yuring tezroq. Yaxshi tugasin-da. Kiyimimni alishtirib olay. Mohira, kiyimlaringiz bitib qolmadimi hali? Kech qolib ketyaptik-da, akangizlar kelib qolsachi hozir. Hozir ko'rasiz, 5-10 minut bo'lib qoladilar. O'zi bekor bugun keldikda. Ko'nglim nimagadir rosayam g'ash. Ertalab kelsak ham bu. Ey Xudoyim. Mohira, akangiz telefon qotilar uyga yetib kelib bo'lganlar. Man ketdim. Man aytdim sizga, bugun kelmang dedim. Voy, shu yetmay turdi o'zi. Vasila opa, man ertaga kelaman. Keling, xavotir olmang. Yandex chaqirib qo'ydim, tez yordam chaqirib qo'ydim, uyga boradi. Hozir erta bajargan qolamiz. Qarang, keling, oyingiz bilmagan joy bor a. Aytdim, man bugun kelmaylikda, Mohira. 102 bilan пожарный ham chaqiring endi. Kiring. Vohimiz xursand kelmang. Bundan keyin akamdan so'rab chiqing siz, xo'p? So'ramasdan chiqsa ham ahvol shuda. Telefon qo'yibdilar yana. Nimaga telefon qo'yibdilar? Alo. Ha, ko'rmay qolmanda. Uydaman. Kechroq kelasiz, choyxonangiz bor? Bo'ldi, xo'p.